Biz ko'pincha salomatligimizga jiddiy e'tibor bermaymiz. Qandaydir muammo paydo bo'lgandagina shifokorga murojaat qilamiz. Ba'zan sog'ligimizga zarar yetkazayotganimizni hatto o'zimiz ham payqamaymiz. Mana masalan, ayrim odatlar buyrakka salbiy ta'sir ko'rsatadi. Ular qaysi degan savolga Rembler shunday javob berdi. Noto'g'ri turmush tarzi, jismoniy harakatning kamligi va ortiqcha tana vazni 2 tip diabet rivojlanishiga hamda qon bosimi ko'tarilishiga sabab bo'ladi. O'z bilganicha dori ichish zarari to'g'risida qancha gapirilmasin, odamlar baribir o'z bilganidan qolmaydi. Reklamalarning nayrangiga uchib, og'riqsizlantiruvchi preparatlarni palapartish qabul qilaveradi. Bir qarashda buning hech qanday ziyoni yo'qdek. Axir bosh og'rig'i to'xtaydi. Lekin ko'pgina dori-darmonlar buyrakka salbiy ta'sir ko'rsatib, uning faoliyatini izdan chiqaradi. Ayrim preparatlarni muntazam qabul qilish buyrak yetishmovchiligini keltirib chiqaradi. Energetik ichimliklar. Ko'pchilik kun davomida faol bo'laman deb, vujudini energetiklarga to'ldirib tashlaydi. Tarkibidagi taurin nihoyatda xavfli ekanligini ular qayoqdan ham bilsin. Ushbu aminokislotaning qonda to'planishi buyrak yetishmovchiligiga olib keladi. Bundan tashqari, kuniga bittadan energetik ichishga odatlanib qolgan bo'lsangiz, organizm suvsizlanishiga duchor bo'lishingiz turgan gap. Bu esa buyraklarga tushadigan yuklamani kuchaytiradi. Alkogol ham suvsizlanishni keltirib chiqaradi va buyraklarning faoliyatini izdan chiqaradi. Chekish ham surunkali buyrak yetishmovchiligining xavfli omili sanaladi.